Ассалому алейкум. Кыргызстан, Ош шаарынын аябай сонун, укмуш локациядан бир арендага бериле турган ушул жерди силерге көргөзгөнү келдим, достор. Qaranglar, ey. Mana yo'lni bo'yi, yo'lni bo'yini o'zida joylashgan. Место, lokatsiya juda ham zo'r. Bu joyimiz hamma bilsa kerak, tug'anlar. Bu yer Modi, mana. Modini yo'li shunday kelayotganimizda, Modi Farel, ha, shulardan o'tganimizda aynan bizni mandayimizda Muras эс алуу борбору bor. Kelib эс алып кетем постоянно. Ушул Мурас ориентир bo'ladi. Ushuni mana mandayinda ушул жер где-то bir 9 sotix, даже undan ham kattaroq, shunaqa где-то 9, 10, 8 orasida. Endi sizlarga buni граница sini ham ko'rsatib qo'yadigan bo'lsam, do'stlar. Mana ona tol turibdi, shu tolni oldidan o tepagacha, o bodomgacha где-то. Buni ishlatadigan odamga kelib ko'ramiz, договор qilamiz dedi. Место jetmay qola turgan bo'lsa, do'stlar, manani traktor bilan dag'i kichkina olib, u o'ziga место qilib olsin deyapti mana. Shu yerda ham berayotgan. Xohlasangizlar, mana turpoqni olib, kichkina ichkariga kirsa ham bo'layotgan. Cho'ng yo'lni mo'ynidan mana yergacha где-то bir 20 metr chiqayotganda, endi bu jag'i o 50 shunday uzun. Misol uchun magazin ham o'ta ayabay bir yaxshi bo'ladi bu yoqda. Je bo'lmasam, misol uchun bir balon, ha, misol uchun balon, uni tetiklar. O'shunday bir magazin qilsa bo'ladi bu yerda. Undan tashqari misol uchun bir mont center, osh center, shunaqa joy qilsalar ham bo'ladi, kafe qilib. Shunaqa zo'r joy, центральный ходовой joy, mashina, odam to'xtamaydi. Va buni ichida mana bu ikki qavatlik здание ham kiradi shu arendani ichiga. Xohlasanglar mana buni ofis qilib qo'ysanglar ham bo'laveradi ekan mana. Yoki buni o'zini ham magazin qilib qo'ysanglar ham bo'laveradi. Nariyog'ida ustaxona qiladigan bo'lsanglar, do'stlar, buni o'zini bir magazin qilib foydalansa ham bo'laveradi bunani ichin. Ana. Endi bu yerda mana uyda хозяин larga bir mashina qo'ygan, mashina kirganga bir yo'l qolsa mana yerda. O'sha bu qolgan yerini mana to'sib qo'yib turib, ha? Mana o'sha yerdan olasizlarda, mana sizlarga shunday cho'ng yerda berib yotadi mana arenda. Qarab turingizlar. Mana do'stlar, shuncha yer borda mana ana yerdan ana tegis qilib turib, do'stlar, bu Qirg'iziston O'sh shahri, Madida joylashgan o'sha yerdan sizlarga hozir telefon nomerlarini aytam. Xijolat bo'lmay chalib suylashingizlar, do'stlar. 0 779 menen 07 03 86. Qaytaraman, 0779 bilan 07 03 86.